jayronlar juftiga boqar javdirab. Oqqush qanot qoqar oqqushni so'rab. Deyman oyatlar labimdan titrab. Muhabbat bor edi, muhabbat mavjud. Dunyo baxtli edi bizga qadar ham. Albatta baxtli bo'lar bizdan keyin ham. Abad yurak gullar ochiladi tam-tam. Muhabbat bor edi, muhabbat mavjud. Ko'zimda yosh bilan kularman men ham. Tilasam muhabbat tilarman men ham. Ishq bilan dunyoni olarman men ham. Muhabbat bor edi, muhabbat mavjud. Muhabbat poyida gul bo'lajakmiz. Yurak eshigida qul bo'lajakmiz. Biz muhabbatlilar el bo'lajakmiz. Muhabbat bor edi, muhabbat mavjud. Kim aytar majnun yo'q, layli bo'lmagay. Yig'ladim ko'z yoshim ichgan so'lmagay. Muhabbat o'lmagay, hargiz o'lmagay. Muhabbat bor edi, muhabbat mavjud.